Nexia X so'ragan obunachilarimizga 2011 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 mana. Mana yana Nexia X so'ragan obunachilarimizga 2014 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 donus. Nexia 1 so'ragan obunachilarimizga 2007 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1. Ya variantiga ham kelishda bo'ladimi? Boshdan qanchasini bersa? Telefon olsa kelishsa bo'ladi. 3000 4000 bo'lsa kelishsa bo'ladimi boshdan? Kelishsa bo'ladi. Nomer mana yana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2011 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Nexia 1 so'ragan obunachilarimizga 1998 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1. Mana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2014 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Mana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2009 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Mana yana Nexia 2 so'ragan obunachilarimizga 2014 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 donus 1.6 motorli super konsoler varianti, akkumulyatorlarimiz yangi turibdi. Metallarimiz esa ustunovka qilingan, tayyor holda. Kamchiligi yo'qmi aka? Kraska yo'q. Kraska yo'q. Kamchiliklari yo'q motorlarda hech qayerda? Hech qanday kamchilik, rasvot yo'q. Rasvot yo'q. Hop, sakadiska balonlardan qo'yilgan 15 mi? 15. 15 lik balonlar. Hozir salonimizni ko'ramiz. Mana salonimiz super variant aytib o'tganimizdek, polik chuqur hamma narsasi bor, magnitofonda, Pioneer magnitofondan chetkisidan qilinganini ko'rib turibsizlar. Ovozini pasaytirmasak, avtobus kelib qolmasin. Hop. Probeg qancha bo'lgan? 87 000 km masofani bosib o'tgan. Orqani ochib qo'yaylik. Yuch bilan ochishlanmaydi. Hozir mana shu 50 ta qo'shib o'tdik. Ho, mana. Bu tomondan ko'rdim shu avtomashina. Mana metan. Anchoq qismlar toza, tabas balonlar joyida turibdi. Narx qancha bo'lyapti aka? 73. 73 million narx qo'shyapti. Variantiga ham bormi? Faqat naqd bo'lsa kelishda bo'ladi. Qayerdiki bu? Angor tumanining avtomashinasi. Savdosi bo'lganmi? Qanchagacha chiqdi? 65 gacha savdosi bo'lgan. Tepa bo'lsa kelishsa bo'ladi, 65 ga ham kelishsa bo'ladimi telefon qilsak? 65 dan ko'tarilsa bo'ladi. Nomerlaringiz? Faqat naqdga. Nomer, telefon nomer. 99 kodi bilan 708 97 00. Nexia 2 so'ragan obunachilarimizga 2011 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 mana, son strambilyor motorda avtomashina, hali propan ustunovka qilingan ekan. Hop, ha, konserlari yo'q. Mana chok qismlari. Kraska shu yerda bor, ha? Ha, mana mana yerda. Biroq bor ekan. Hop, balonlarimiz yangi balon. Bu nechalik? 15mi? 14mi? 14. 14lik deska balon. Super variant salonga chiqqan mana. Polik chuqur hamma narsasi bor. Audio o'ziniki. Hop, salonimizda o'zgartirish yo'q. Probeg qancha bo'lgan? 235 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Orqasini ochay. Ochildi. O, mana orqa eshigi yaxshiliklari. Orqada hammaniki polik chuqur. Chuqurlardan ham yaxshisi bor. Volkswagen-niki. Sumkasi yo'qmi? Bo'lganmi? Tomondan ko'rinish, ha? Orqasida hozir propan. Choklari, choq qismlari, zapas balon ham joyiga turibdi. Narx qancha bo'lyapti aka? 55 million narx qo'yishyapti. Oxirgi savdo 48 million bo'lgan avtomashinaga. 48 dan tepasi bo'lsa kelishsa bo'ladi. Variantiga berasizmi? Variantiga. Faqat naqd bo'lsa kelsa bo'ladi. Qayerdiki? Termizdiki. Termiz shahar avtomashinasi. Nomerlaringizni aytib qo'ying. 97 kod bilan 244 044 89. Nexia 1 so'ragan obunachilarimizga 2007 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1. Donus 1.6 motorli metallarimizga ustunovka qilingan avtomashina ekan. 1.5 ekan bu. 1.5 ekan. Mana yon tarafidan ko'rinsa, balonlar yangimi, to'rttalasi ham. To'rttala balonlar yangi. 14 ga balon.
Ha, mana salonlar ko'rsak, prosta variant ekan. Poligimiz bor hali, chiqilmagan varlari bor. Audio sistemasini ko'rsatib o'tamiz. Mana 20 000 205 000 km masofani bosib o'tgan. Halola, bir qo'lmi? Bir qo'l mashina. Shunkasi yo'qmi hali? Yo'q, bitta kraskasi. Bitta kraska yo'q. Mana, orqa eshigi ashqalari. Ashqalari mana qimirlab qolmagan, yaxshi holatda turibdi. Bu tomon ko'rinishlari. Orqasini ko'rsak, mana metani. Gazolni qo'yilgani 1 yil bo'lgan hozir. Aha, mana choq sanlari. Narx qancha bo'lyapti unaga? 55 million narx qo'yishadi, kam bor. Variantiga? Variantiga yo'q, faqat narx bo'lsa kelishda bo'ladi. Savdosi qanchagacha bo'lgan ekan? Yo'g'on endi chiqishmi? Qancha? 48 millionga bordi, bermadingizmi? Ha, tepasi bo'lsa, gaplashsa bo'ladi. Ha, nomerlaringiz? 90. 90 qoldi bular. 188. 12 42. 12 42 raqami. Qayerdiki? Deno Yurchi. Deno Yurchi tumani avtomashinasi. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2011 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Hop, sonus gibrid motorda qancha motor ekan. Metallarimiz kuch ustunovka qilingan. Ana shok sanlari hammasi. Kamchiligi yo'q-a? Yangi balonmi? Bu balon yangi qo'yilgan. Katta balon yangi. Kraskalari tozami? Toza, radnoy turibdi. Radnoy ekan ama kraskalari mana. Mana g'afolaklarimizni ko'rib turibmiz avtomashinada. Ha, audio sistemasi ham yaxshi holatda turibdi. Probegi qancha bo'lgan ekan? 50 deb. Probegi? Probegimni? Ha. 220. 220. 220 km masofa bosgan. Mana orqa eshigi ashqalari ko'rib turibmiz. Orqada ham poliklarimiz bor, chorqilmagan ekan hali. Orqasini metani o'z turibdi. Choklarni ko'rib o'tsak bo'larmikan? Aha. Choklar toza. Ana choq qismlari zapas bo'lganlar. Kraskasi toza uli. Kraska toza. Narx qancha bo'lyapti dedingiz? 50 millionga. 50 million narx qo'yishyapti. Variantiga ham kelsa bo'ladi? Yo'q, variantga iloji yo'q. Variantga iloji yo'q. Faqat naqd bo'lsa kelishsa bo'ladi. Faqat naqd bo'lsa kelishsa bo'ladi. Savdosi bo'lgani yo'qmi hali? Birinchi chiqishimi? Birinchi chiqsa? Aha, nomerlaringiz? 91. 91 qoldi bular. 576. 576? 47 73. Sizlarga hammasiga salom. Mana Rossiya akalarimizga barchaga salom yo'llashamiz. Nexia 1 so'ragan obunachilarimizga 1998 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 son familiyor motorli avtomashina. Metallarimiz sanoqqa qilingan. Bo'ldi. Mana yon tarafidan ko'rsa. O, balonlarimiz, ha, o'rta stansiyada hali ish beradi. Salonimizni ko'rsak, salon eshigi ashqalari mana ekan, super varianti. Tasaytirib tursak, pioner magnitofonlar qo'yilgan ekan. O'rib o'tamiz, mana poligimiz bor, chiqolam bor, mana barlar. Pasaytga barlar qo'yilgan, mana magnitofon, pioner magnitofon. Diskomatik ham bor ekan, adashmasam. Tepaga katta oynalari bor, probeg 398 000 km masofani. Osib o'tgan. Tepa tom qismlarimiz qo'yib turibdilar. Ortasi ochilgan. Ashqalar mana pardalari ham bor avtomashinada. Sol tomondan ko'rib turibmiz mana. Qo'shimcha bunaqa parda ham bor ekan. Shunga ham bormi? Shunga ham bor. Tarafdan ikkita eshik kirloda bor deyishapti kraskani. Ortasini ochib ko'ramiz mana. Hop, metallargacha ustunovka qilingan. Taglar polnaya shunga, zapas balonlari ham joyida. Hop. Bu nima ish? Shunga qilib chiqadilar. Kraskasi qayerda dedingiz?
2 eşik bile oldu kırılası. 2 eşik oldu kırılığa kraskası bakan önce toza. Nar kança bilet? 45 milyon. 45 milyon nar poşe yaptı. Savdası böyle mi? Savdası. Ya birinci çıkışı mı? Yo, birinci savda bugün. Ya birinci çıkışı. Kança arabası gelişse böyle abi? Siz dediğiniz kança? 40'larga beri. 40'larga beri gelişse böyle adapta maşina. Varyantı geçe, varyantı bulmaydı mı? Fakat nakdiga kelsa bo'ladi. Nomeringiz? 97 kodi bilan 698 95 95 raqamlar. Denovdikimi? Denovda o'zining avtomashina. Mana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2014-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 belgilarini ko'rsatib o'tamiz mana 2014. Obdonus 16. Qatorda tanlarimiz sonoqqa qilingan avtomashinaga konditsioner yo'q ekan. Prosta mı? Prosta variantı. O balonlarımız yenge balonlar koyulgan. Kontroller gider avlik ya. Salonu görsek mi neki? Bu ne işi kaçık kadar poli var. Çıkol kılınmayan ağlı. Prabi kança bugün? 150. Külüçüz demez mi? 150. 14. salonda oğlanın bir kolumundan başını. Hala bir kolu? Ha, bir kolu. Bir kolu tamam. Mana orqa tomon eshik avtomatlari mana ekan. Poliklarimiz bor. Linon ham qilingan ekan avtomashinaga. Kraskalar tozami aka? Toza. Spoiler qilingan ekan. Mana metallari, choklarini ko'rsak. Atrof qismlari, zapas balonlari ham joyida qo'yilgan. Santalik metani ham bor. Kraskasi qanday ekan? Kraskasi bir tomchi kraskasi. Bir tomchi kraskasi yo'q. Kraska toza. Narxi? 13.5 deyapmiz, kelishamiz. 65 million narx qo'yib, kelishtirib berishadi. Varianti ham bormi? Yo'q, varianti yo'q. Savdosi qanchagacha bo'lgan? Yo birinchi chiqishmi? Hozir birinchi bozor, birinchi. Birinchi bozor chiqsa, ha? Xo'p. Nomerlaringizni aytib qo'ying. 97. 97 kodi bilan 300 000 1880. 1880. Denovdiki? Yo'q. Abdulla Nabiy Muzrobot. Muzrobot mana avtomashinasi. Mana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Donus 1.6 motorda super konditsioner variantidan akkumulyatorlarimiz yangi qo'yilgan. Metan ham ustanovka qilingan mana. Kamchiliklari yo'qmi hech qayerda bilan? Yo'q, yo'q. Kamchiligi yo'qmi? Xaridor bo'lsin. Ha, xaridor o'tirsin. Moskvada salom. Anaga akalarimiz Moskvada yurtdoshlarimizga salom aytishyapti. Yaqinda qaytishgan ekan mana. Hop, mana balonlarimizni ko'rsak avtomashinada. Hop 15'lik diska balonlar qo'yilgan, o'sha balonlar hali ish beradi. Salonni ko'rib o'tamiz. Salon eshigi avtomashinalar mana. Hop, chol polik hamma narsamiz bor. Baram o'rnatilgan avtomashinaga Lacetti parlardan. Audio tizimi o'ziniki qo'yilgan. Probeg qancha bo'lgan? Hozir probegini ko'rsak, yo'q, kulich o'zida emas ekan. Probegi qancha bo'lgan ekan aka buni? Ne o tarafdan görünüşü. Ortasından şey var, metanları var avtomashinada ana. Zapas balonlar ama suyu durdu. Oldu da egalar ege. Aka probegi qancha bo'lgan ekan? 200 000 km masofani bosib o'tgan avtomashina. Kraskalari qanday ekan? Suyagi toza. Suyagi toza o'g'li. Qayerdan holda turibdi. Narx qancha bo'lyapti? 55 deyapti. 55 million narx bo'lsa, variantiga ham kelishsa bo'ladimi? Boshdan qanchasini bersa? Telefon qilsa kelishsa bo'ladi. 3000 4000 bo'lsa kelishsa bo'ladimi boshdan? Kelishsa bo'ladi. Nomerlaringizni aytib qo'ying. 90 90lik 521 50 24. Qayerdagi? Oltinsoy tumani avtomashinasi.